Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 31-oktyabr, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashili mahallasidamiz. Paqirteshar ukamizning xonadoniga keldik mana. Paqirteshadan chiqaring, paqirteshadan chiqaring deb kommentariyaga yozishgandi mana. Bugungi dasturimizda sigirlarning udarlaridan, bo'g'ozlaridan va o'zimiz jaydar sigirlardan ham bor. Mamlaqa simentallarni qo'shma bolasidan, ya'ni ikkita bolaliklaridan bor. Shularni sizlarga siyomka qilib to'liq yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Mana shu yerda qizil podpisatsiya bor, o'shani bossangiz bizga obuna bo'lasiz. Va bizni kirgizgan videolar har doim sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Mana bunaqa jaydari mollarni ham ikkitadan bolasi boridan bor. Bittasi o'zini bolasi, bittasi qo'shilgan. Xullas 10 taga yaqin sigirlar bor, shularni to'liq yoritib sizlarga yetkazib beramiz. Yangi tuqqanmi bu? Kecha kechki kuni tuqqan ekan. Yangi tuqqanlardan bor, 5 kun, 10 kunlik, 15 kunlik bo'lgangacha bo'lgan sigirlar ham bor. Soqqa Nechinchi tug'ish bu? Ikkinchi tug'ish 20 ta sutga berilaveradi. Ikki yerga solmang, yerga sol. Ikkinchi tug'ish 20 ta sutga. Bola novvosmi? Jonim o'zi chiroyli tug'ibdi. Narxi qancha bu? Narxi 23 million so'm. 23 million sa yopishtir, voy. Mol ham. Yo'q ham bo'lar ekan lekin, 23 million so'm kam bor ekan. Telefon qilib olsa, nechta sutga berasiz? 20 ta sutga beraman. 20 ta sutga necha kunga berasiz sinashga? O'zim 3-4 gundan keyin beraman, 20 ta 7 taga ba. Ha, 3-4 gundan keyin. 5 gündən ki 20 tə garantiyə götürüşürəm. 5 gündən ki 20 tə. Xullas o təşqərə gəlib çıxıradı, yetiləb göstərilərdə hamısı narxı ilə görüb alınıradı. Qani sevgəmiz başlarıq. Hop çıxırıq. Hörmətli obunacı sevgəmizi başladıq. Birincisi mana şivet sigirimiz çıxdı. Boğaz. Boğaz neçinci sigə bu? İkincisi. Şilərin hem rulu açıb verəm. İkinci sigə boğaz ekan. Qani? Sakkizinchisini chiqaryapti ekan. 8-sini chiqaryapti. Ikkinchisigami? Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Kuragi 8ta ekan. 8-sini to'ldiryapti ekan. Endi nechta sutga? 30 taga berilaveradi garantiya. Bu birinchisida berganmikan 30 ta? 28 ta, 29 ta, 30 ta yaqin berilgan. Birinchisida 28 ta sut bergan ekan. Endi siz ham olgansiz, endi to'g'rimi? Bilsam olgansiz. 20 Qachon tug'adi endi u? 1 3 4 kunda tug'asha kerak o'zi, ha? 10 kuncha bor. 10 kun, 1 hafta 10 kun. Narxi qanaqa buni? Narxi 32 million chiqadi. 32 million? 32 million so'm kami bor ekan. Jonor, bu jinni qimmat emasmi? Qimmat emasmi? Qimmat emas, uni tushunyapsizlar. Bitta xolos, mollar chiqadi. Ammo juda bahaybat ekan-a. Tozasi. Aybi yo'q, ha? Oyoqlari, yelinlari hamma yo'q ishlaydi, ha? 32 million so'm kami bor ekan. Xudo xolsa ikkinchisiga bo'g'az 1 hafta 10 kunda tug'adi. 30 ta sutga beramiz deyshapti. Xudo xolsa esalomon tug'ib olsa, xudo xolsa ana o'z orqalari yoyilib 1 haftaga bormaydi bu jonivor. Ha? Turkiyadan kelganmikan? İzmir Turkiya, İzmir, ha, İzmir var, Trabzon, İzmir, Antalya. Xullas 32 million so'm kam bor, bo'g'oz. Bu bugungisi bitta bo'g'oz xolosmi? Bitta bashi, bitta kichikroq bo'g'oz bor. Bizda kichikroq bo'g'oz bor. Bo'ldi, endi sigirlar olib chiqavering. Ikkinchi sigirimiz, endi sog'in sigirlardan boshladik. Mana, simental. Bolasi qaysi buni? Bolasi o'zimiz. Buni olasi kamroqmi? Novvozcha. Buni nima bu? Bu ham novvoz. O'zining bolasi, rodnoy bolasi, novvoz sanovi, o'zining rangiga o'xshab turibdi. Bu qo'shilgan ekan. To'rtala yerini ham ishlaydi, xudo xolisa. To'rtta yetti nomeri ham. Haqiqatda to'rtta yetti ekan. Nomeri ham 3000 dollar. 77 77 ekan, nomeri zolotoy ekan. Nechinchi tug'ish bu? Ikkinchi tug'ish. Ochinchi. Qani? 6 tami? 6 ta tushdi. Bo'ldi. Yani kep körü olur olasın, 6 da göründüm. Ne işte sütge beres buna? 25 sütge beres mi? Özünün balasını veren 25 sütge. İki elası yiyem tutursa ne işte sütge beres? 12'de 13 sütge verir orada. İki elası toyu yiyemse 12'de 13 sütge. Özünün balasını veren 25 sütge verir.
İkide bolası bilan olsa baraka topadi. Nimaga deganda sementlar juda tez qottiradi. Ayniqsa o'zining yenasini yemib qotdi bo'lsa, bunga yana bitta bola qo'shib qo'ysa bo'ladi. Bemalol. Nima deydi? 3ta 3tani katta qiladi. Bitta o'zimizni jaydaridanmi yoki yaxshi yaxshi buzovcha qo'shib qo'ysa bo'laveradi yana. Narx qancha endi bu uchalasini? Bu aka o'zini bolasi bilan 32 ming. O'zini bolasi bilan 32 ming bitta bola bilan. Kami bor. Kami bor. Ana uni qo'shib bersak 36 ming chekami bor. Kelishib beradi. 36 million kam bor. O'zini mana bitta qo'shilsa mana bu bilan. Oba ikkovini ham yalab emasa mana bitta. Xullas bitta sigir o'zini bolasi va qo'shilgan buzovcha bilan 36 million so'm kami bor ekan. Sigirimiz o'ta katta. O'ta hammasi nechilar desam bo'ladi? 680 700 kilaga yaqin tirik vazndagi sementlaganda. Ayolani qarang. Mana. Telefon qilib olsa nomlari o'sha 91 664 20 20 91 125 2 ta 40. 40-40 Soğab ko'rsatamiz hozir bir ko'rasizlar sut tushlarini. Tishda orasi sigirlar ekanmi? Tishda orasida sigirlar. Mashallah mana sigirda ajoyib chiqyapti mana. Ot laqabli sigir ekanda bu. Bu gibrid chekilar bu. Gibrid chekilar. Gibrid ekan, rastisiga. Sementalni urug'am bor ekanda, sementalni qoni ham bor ekan. Mana uni olasiz. Qaysi? Mana uni o'ziniki. Bu o'zini bolasi, yangi tug'ibdi-da. Ha, tuqqaniga 3 kun bo'ldi. 3 kun bo'ldi, kindiklari endi nima bo'ldi? Bolasi nima? Bolasi novvoz o'ziniki, yangi tug'ilgan novvoz. Bu qo'shilgan. Bu chicha yoshi kattaroq ekan bunga bir. Bir haftalik 10 kunlik kattaroq ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Nechta sut beryapti bu? Agar 35 degan bo'lsa 30 ga javob. 30 ga javob. Garant. 30 ga garant degan. Sigirimiz o'ta bahaybat. Mono nimadan ham katta ekan. Nima deydi? Shvetdan ham kattaroq ekan. Hamma yo'q kelishgan ekan jonon. Rangi oq desangiz oqmas, nimasini qora desangiz qoramas, qarishni. Xullas, ajoyib suv deganda. Narx qancha endi buni ikkala bolasi bilan? Ikkala bolasi bilan 37 million chiqadi. 37 million? Sen yopishtiring, 37 qimmat emasmi? Kelishtirib beramiz. Sigirda qarang, inshaalloh. Ikkala bolasi bilan ikkalasi novvozcha. O'zini bolasi kichikroq, buni 5 kun 10 kunlik kattaroq. Novvozchalar bilan qo'shib 37 million so'm kami bor ekan. O'zini bolasi bilan ha? O'zini bolasi bilan yakka olaman desa 33 million so'm ekan. 33 million so'm kami bor. 30 so'zga javob deyishadi. 30 so'zga garantiya berishar ekan. Kelib ko'rib, sog'ib, yetalab, bolasini emizib, necha kunga garantiya qanaqa hammasini kelishib ketaverasizlar mana. Sigirimiz haqiqatda zo'r ekan lekin. Ortiqcha ta'rifga hojat yo'q, zo'r narsa ekan. İkti bugün ikkitalilar ko'p ekanda. Yana bitta bor. Jaydaridan ham so'rashgan ekan, jaydaridan qilishdi mana bu. Sementaldan 2 tali, mana bunaqasidan 2 tali, nima deydi, kattasiga nima? Yangi yengilidan ham bor 2 tali. Uni ham ko'rasizlar hozir. Bolasi ya. Hurmatli obunachilar, 3-chi sog'in sigirimiz bu. Sigirlardan 4-chisi bo'lyapti bu. Kattali ham qarang buni. Eng katta sigir shu shakl, ha? Undan ham katta ekan hozirgidan ham, ha? 4 sondan. Bu endi bu ham boshi chiroyli. Bu undan ham kattaroq ekan. Bo'yi juda baland ekan. Oldi ko'ti bir xil. Oldi ko'ti bir xil ekan. Bu yilni orasi nima bo'lgan? Tushib qolgan ekan, dori tepgan. Bu nima tug'ishdan oldin ha? Yilni ko'pligidan ta. Yilni pichilik. Bolasi nima? Bolasi nima? Bolasi xunajincha. Bolasi xunajincha. Nechinchi tug'ishda deysiz? Ikkinchi kurak nechta buni? Ochinchi? Qottaning qaray mashalloh. Shini ochib ber. Yerini bez tashatdi. Bezi yo'qolguncha. Qani? 6 ta ekan. 6 ta ekan. Nechta suv beryapti bu? 25 taga berilaveradi. Ikkinchi tug'ish bolasi xunajincha 25 ta o'zisga gigant velikanlardan ekan, velikan. Narx qancha buni? Narxini o'zi aytib beringmi shuna aka? 13 millionmi? O'zi aytib beringmi? Bilma yana ayting mol sizniki-yu. Qancha? 13 teskarisi. 13 teskarisi 31 aka. 31 million so'm. 31 million so'm kamira sigirni kattaligini qarang mashalloh. Haqiqatdan ham katta sigir. 31 million so'm kam bor ekan 25 ta sutga, ikkinchi tug'ishga garantiya berilar ekan. Bugun belekan sigirlarimiz kelibdi hammasi. Buni ham sog'ib chiqaramiz hozir ko'rasizlar. Keyingi velikanimiz. Buni ham nimasi pichilibdi yerini, ha?
kattaligidan. Bu o'tgan safar chiqqan bu, ha? O'tganda bitta shu qoldi mi? Ha, ha. Bo'g'ozda mana tug'ibdi mana. Novos tuqqanmi? 16-cha. Mana kuragi 2 ta. Bo'zay. Yoshda mana. Kuragi 2 ta mana. Qaytdan bilasan, deyshatdi, kamitada dosh kerak. 300 gram ham bersan 12 to'ra. 300 gram ham bersan 12 to'ra. 25 ta beryaptimi hozir? 25 ta beryaptimi? 25 ta javob. Qancha narxi buni? 32 million chekan bu. 32 million so'm ekan bu. Bolasi xunajim birinchi tug'ish. Katta sigir, birinchi tug'ishga o'ta katta lekin. Bu ham sementalni qoni bor, gibrid variantidan bu. Ham chashgan. Ammo yelinda bosh sovoribdi, ha? Sog'ib ko'rsatamiz hammasini. Jonlar buniki ham pichilibdi-da, yelini o'ta kattaga sovoribdi-da. Narx qancha buni? 32 million so'm kam bor ekan. Mana buni baralar kelyapti, bu ham katta sigir ekan. Bashi nechta ekan? 5 ta. 4 ta sigir bo'ldi. 4 ta sigir bitta bo'ldi. Bitta olish odamlarga mazza qiladi. Aman sog'ingizmi to'tarasini? Ha? To'tarani sog'ib berasiz yetta? Ha, to'tarani sotib olaman. Mana keyingisi. Bolasi nima o'zimizni eski jaydarlardan ekan. Jonivor. Mo'larda oldi kichik o'qulagi nima bura? Nechinchi tug'ish bu? 3-tug'ish ekan. 3-tug'ish. 8-tug'ish beraman. Novvasin bola? 3-tug'ish bolasi novvasi ekan. 4 son narsa ekan. 18 yetib sizga berishadi. Narxi qancha? Narxi 23 million o'ziga kelishi bo'ladi. 23 million so'm kami bor. Kelishiladi degan joyi bor. Dastlabkasi O'zbekiston bo'yloq qilib berishadi. Kelishsa bo'ldi. Bucha. Bu ham 3-chi bolasi, bolasi novvos. 3-chi bolasi novvos. Bo'lyapti endi hali, bo'lgan yo'q. Ikkinchi tug'ish endi bo'lyapti. Bolasi kichkina ekan, janoblar. Bu narxi necha sutka? 15 ta sutka. 15 narxicha. 20 million so'm kam bor, 15 litr sutka. 20 million kam bor. Mollarni oldida kichkina ko'rinyapti, lekin bular ham katta mol ekan. Prosta mollarni oldida yo'qib ketyapti, kichkina ko'rinyapti. 20 million nagini kam bor, buni 23 million so'm kami bor. Keyingisi kelimiz mana. Haqiqiy o'zimizni vodiyni ola qoralardan. Buni ham bolasi 2 ta qo'shilgan. Bittasi o'ziniki, bittasi qo'shilgan. Mana. Qora angus aytaman. Toza angus bo'ladi. Angus emas bu. Angus? Angusga o'xshaydigan tonidan. Bu nechinchi bolasi? Buni o'zinikimi? 3-chi bolasi. Qarishnivoy o'zinikimi? Yo'q, qarishnivoy o'ziniki. 3-chi bolasi ekan. Qanaqa sut beradigan? Mollardagi yo'q qolyapti, o'n qarang. Bolalar nima, novvosmi? Mana novvosmi, qo'tarchi. O'zini bolasi qo'nadi, radnoya. Bu novvoscha, angizcha. Nechta sutga berasiz uni? 14 ta sutga beraman. 14 litr sutga? Narx qancha? O'zini bolasi bilan 15 yarim chegan bo'l. O'zini bolasi bilan 15 yarim million. Ikkalasi bilancha? Bari qo'shilib bo'lsami? Ha. 19 beraman. Nagi novvoscha qo'shilsa 19 million ekan. Ammo katta sigirlarni yelindan ekan da uniga. 19 million so'm kam bor ekan, ikkala bolasi, bitta xonajim, bitta buzovchasi bilan. Qarang, yelindan aka. Yelini bo'lajak ekan buni. 30 millionlik mollarni hajorat qilaman. Bucha bu. Nechinchi tug'ish? 2-chi tug'ish nima bola? Bolasi xonajim. Bolasi xonajim 2-chi tug'ish. Olib kirmaydi uni hozir, nima qilamiz? 2-chi tug'ishga bolasi xonajim. Nechta sutka? 12 ta sutka. 12 litr sutga narxi? Narxi 15 million chiqcha ekan. 15 million so'm kami bor ekan. Ozgina. Bolasi mana. Bolasi. Xonaji nima bolasi, ha? Bolasi xonaji. Bo'ldi, bo'ldi, nima qilmay. 15 million so'm kami bor ekan. Oxiri shumi? Oxirgi sigirimiz ekan. Sariqda, sariqlardan ekan. Bu ham uzoqroq oq shivet xoni bor. Bolasi semental rangi o'xshaydi haqiqatan. Nima bolasi? Bolasi novvos. Nechinchi tug'ish? 3-chi tug'ish. 3-chi tug'ish. Sutini nechtaga berasiz? 12 litr sutga beriladi. Narxicha? Narxi 17 million so'm kami bor mana, kichikroq sigirlar. Mollarni oldida mana qarang, yo'qib ketyapti mana qarang. Tizzasidan jinni balandroqdan kelyapti mana. 17 million so'm kami bor ekan bu. Bolasi novvoscha. Sog'ib ko'rsatamiz. Bucha bu bo'g'ozmi bu? Bu bo'g'oz. Bo'g'oz nechinchisiga?
İkincisiga necha oylik? Keyin haftaga zo'rib qoladi. Keyin haftaga tug'adi? Zo'rib qoladi, 7lik bo'ladi. Ha. 8 oylik bo'ldimi? Ha. 8 oylik bo'g'oz ekan. Narx qancha buni? 1600. Ha. Keyin haftaga. Ya, aytaring, qiziqqanlar, men ish qo'yib, balki olib qolar. 18 qimmat, 18 ga. Qimmatda, hozir qimmat yuraveradi. O'sha chatni mana. Olib ket. 18 kam bor ekan ish qo'yib bo'lsa. Mana ikkalang chiqardi. Bular a? Qaysilardan sog'ishni boshlaysiz? Bulardan boshlang, ichkaridan. Yidirish bo'y, naraqa obitib olmadingiz bittasini? Yidirilyapti mana. O'zining bolasi qoldi, narga yemayaptimi? Bu o'zini bolasi mana u ko'rib turganingiz. Narigi tarafdagi qo'shilgan sementar uyuvardi mana. Assalomu alaykum. Faqir narigisini olib chiqib turasiz. Faqir tesh jarayon boshlandi mana. Yerini ham yo'q. Sigirimiz yuvosh ekan jonivor. Sementlar tepadigani ko'rmaganman ham, ha? Ha, turishi ham 7, turishi ham 7, nomerlari ham 7, 07 ekan-da. Ronaldo. Bo'ldi endi bolasiga qo'yib beraveringlar. Uni ishlatdinglar baqir, 10 litrdan ko'p ekan-a? 10 ishlatdinglar baqirimiz, katta baqir. Bo'ldi bolasiga qo'yib bering endi kelasiga. Undagi o'ziniki yemi olib tiyib, unga qo'yib bering ko'proq. Qo'yib yuboring bolasini. Sog'ish boshlandi, hurmatli o'g'lonlar. Kuragi ikkitalik mana. Yangi tuqqan bu. Bu turishi bezali, bezlari tashlagan yo'q. O'tgangi safar siyomga qilganimizda bo'g'ozdi bu. Bu safar tug'ibdi mana. Nechta sutka dedingiz buni? 25 litr sutka. 25 litr sutka beriladi. Mana ikkalasini qarang, polvonlarni. Mazza qilib ko'pigini chiqarib tashlashdi. Sigir olamiz kanali bilan paqir tashar ekanmiz. Sigir olamiz. Ha, o'zlarining mollarini tug'ayotgani. Ha. Shunaqa mollar chiqarib tashadi. Sigir olamiz deb yozsangiz chiqadi. Katta harfda. Katta harfda. Mana qarang, to'ydi qonini qarang, qoni chiqib ketdi bombillab. O'zini bolasi yemayapti hali ham. Sigirlar dimlangan deb nima qilganlarga ukalarimiz kafolat berishyapti. Kelib uyda ana yerda imkoniyat bo'lsa, bir kun, ikki kun o'sha yerda ertalab kechqurun sog'ib ko'rishimiz mumkin. O'zimiz mana shu atrofda bo'lsa, ertalab kelib sog'ilganini ko'rib, kechki mahal yana kelib ko'rib ketishingiz mumkin. Agar dimlangan deganlar bo'lsa, mana shunday qilib kafolat beramiz deyishyapti. Bu og'izda bu hali? Ha, bu chiqib qoldi og'izdan. Video olgan kunimiz kechqurun chiqqanmi? O'tgan safar, ha? Qachon oldingiz? Bir haftadan o'tdi-da, bir haftadan o'tdi. Bu yana 3-4 kun bezi bor ekan, 3-4 kunlikdan xudo xolsa sut berishni boshlaydi, ammo sut tugar ekan ammo jonivor. Albatta yesa, bo'y mol o'zimiz jaydari ham, Golshteyn ham, Simmental ham hammasi yesa beradi, yemasa zo'r ham bermaydi. Ana buni idirlayapti hozir. Ikkinchisi. Bo'ldi, turavering endi.
Paqir to'tta mana. To'rt abet bo'ldi. 11 bo'lyaptimi? Hmm. 13 litrli paqir. Bunga qo'yaver. Bu haliginiki, u sementdorligi. Kechqurun mana hozir 11 qo'yib, 8 da kelsa olishura, 8 litr beradi, jo. Kechga? 8 da 9 da Kechqurun 8 da bugun kelib, mashinani sog'ib ko'rib olsangiz bo'lar ekan. 8 da 10 da beradi, deyshat yana. Osha qayta ketayotgandik, hamma molga yesa-da, yesa beradi. O'zimiz jaydarlarga ham bersangiz, sutni to'kadi. Qarovga eng asosisi mehr berib qaralsa, o'zini xoh simental ham go'lishda ham bo'lsin, beradi. Haqiqiy sut beradigan zo'r sutni to'kadi deganlar yemishini bermasangiz bermaydi bu ham. Hammasi sutda. Endi bu kattalar bir tarafi bor. Sutni ham endi ko'proq berishi mumkin, lekin bolalari ham o'shanga yarasha tug'iladi, bolalari ham katta bo'ladi. Sotganda ham yaxshi pulga sotasiz. Mana bu o'zining balasi qola, mana qo'shilgan balasini yalayapti mana. Mehr ko'p. O'zining balasi yotibdi. U qo'shilgan balasi. Kattaroq, bir hafta 10 kunlik kattaroq bu. Bilardimi? Apparatni sog'lay degan mollarning. Ülkemizde hazır bitti bonus var ege. Ayşe 5 ila sigirdi bitti 2 ta. 3 ta 4 ta. Bunu oynayan mı? Ayşe 5 ilasını kim olsa yem ege. Bitti çok iki dediğim olsa. Süt sağır dediğim aparat padar kegen. Biz plan dediğim. Özü bu arada telle oladı padar kegen. Türkiye'nin süt sağır dediğim aparatı da. Ayşe bitti 2 ta. Boğazımız buna 3 ta. Bunu oynayan 4 ta. Simental buna 5 ta. 5 ilasını bitti adam olsa. Labizga javob berasa? Bitta apparatni bonus qilib berishar ekan. Yelni kattaydan chotlarni yara qilib olibdi-da. Sig'magan deyo. Ikkitali sigirimiz idirilyapti. O'zini bolasi, ha? Özünü bulasın. Bu koşulgen. Bu ise kattır oldu. Şu an için benim bunlar ağlanan bağlanan sol yaptı. Bu soğul yaptı bana. Bu oldu mu? Bu ne kadar? 12 litre tol 12'de. 12'den aşağı. Kayma 65 litrlik ya bu. Simentalligi 30 litrlikka qo'yilgan. Endi bu sog'iladi mana. Mana o'zi bo'ladi. Janob vonilar mazaq yuribdi aylani, simental sherik. Ha, bo'ldi. Bu tusga javob beraman o'ma. Uy, oğur. Ayağlar bol. Canı var. Bu arkada iki temizlerde tola tutturup. Beziyen bu ara geldi. Hala bunu ama. Sağmayın, sağmayın yerine. Yem olsun yerine. Olar yemezsem, olar yemezse. Ama köpem yemezsin. Özündeki içi ötüp biter de. Hala hürmetli amirce. Velikallah sağ ol. Yeni içkerge kiremiz. İçkerdeyle sağ ol. Havaya ayınıp yağmur yakısı, neme yakısıdır bu ara. Şunu derecede yetkizip bakkan adamı rahmetle egin. Şimdi bu ülkelerimizden o geldi. Bugün geçe bakkan yetkizip, şu derecede yetkizip bana şey etti, uşap durun ülkelerimizde. Rahmet. İşte
İçkerdeyle başlandı bana Xudo xolasa idirish. Mana sigirim zo'r ekan, juda yo'g'on sigir ekan, yapaloq. Biroq sendan katta sigirlar ko'rib, bular ko'rganda ko'zimiz ikkisini ko'rib qolyapti. Bular ham katta sigir ekan. Bular birinchi o'rin bular. Bolasi nima bo'lsa buni? Bolasi zo'r bo'ladi mana shuni. Buni ham bolasi nima bo'lsa? Ikkalasi ham 3-chi tug'ishgan. Bu 15 litre sütke, bu 18 litre sütke. İki maddeyen beri adı mı ya? Soğuş başlandı bana. Bunun bezi var eken canı var bana. Bezi var eken. Bezi 3 gün 4 günden takıp gitti arkadaşlar. Mazı var, mazı su tutturur. Sen boşanıp gitti mi o? Boğulayın. Biz de böyle yaptı yine az önce. Bu 15 litre süt gibi verildi adam. Bormayayım ben. Borsa bu çocuğu diken adamla. Kelib sigirlarni sog'ib, nima deydi, bolasini emizib, nechtaga beryapti, nechtaga, nech kunga kafolatini olib ketilaveradi, xudo xolasa. Ixchamroq sigirlardan. Çaynak koyup mu bulas? Yerini yorulu koptu buna. Şimdi süt koyuyor ha gene acıdı ha? Sapsarı ha. Qaysi yilni yorilgan o'zi? Hammasi o'zi. Mas. Qana. Chilab chaynagan mi o'zi yorilganmi? Chilaya yoriladi suvda. Ha, yorilib ketibdi, qizil-qizil bo'lib. Bo'ldi, sog'ildi. Og'riyapti deganda. Bo'ldim, bu nechta edi? 15 ta edi, ha? Bu 15 litr sutga edi. Yilini yumshoq bo'ldi. 13 litrlik, 12 litrlik paqirdan yarimdan ko'proq sog'ildi. Videodan ham qo'yganman. Çocuğu yaptı da adamla. Bolasını kemrağa emizip durup mazdan su çıkıyor yine. Buni tepada ekan deb nimaga xayolga borganlar, yelni yorilib qopdi, yelni yaxshi bo'lgandan keyin kelishib olib ketilaveradi. Yelnlar haqiqatda yorilib ketdi, bunaqa chiziq-chiziq olib ketdi yelini. O'shanga og'riyapti. Qachinda? Bolasini qarang, bolasi zo'r ekan mana. Chiroyli ekan, urug'ga qo'yilganmi? Bo'ldi endi u.
Sütü sökormasın endi oxiriga keyin. 9 litr. 18 litrga berilar ekan bu. Qarab turing da bolasi almashtir almashtir emizish kerak, chaynab tashaydi yana. Bu ikkala bolasi bilan da bu, ha? İkkala bolasi bilan bu. Yağmur quvaradı. Gəb yox. Boldu. Bollar ya qoyub eydən. İkiləsini qoyub varın içi bollarını. Bilməzə qılışsın. Tazincan qonu çıqqanı yemgen yoxmu? Buran da maldı bu. Mənim baqa sürüp boyun. Baqa. Baqa qonu tarafı gəlir. Oxirgi ikkita sigirimni sog'layapti mana. Mana yana. Mana bitta qoraydali o'zimizni mahallaga yaqin tanib ko'rayapti, yelana yumsamiz, yuqatamiz. Qorajidali? Ha. O'zimizni mahallada. Ana patik. Ana, ali, ana, yemiyapti arqadan. Abi bir gün eser yaptı, az gün nerede ki, kara ge, rüyanı bir daha da, çiçek attı o kısa, vajat tiki zor ana. Bolasın akıp pey mi, ne bol yaptı, mikran yaptı. Arkadaymış ne kadar yapın. Öy sekir akı taysınca. Taysınca yürüyüp tutuyor. Neşe sükeydi bu? 12 ton üstü narxı 17 milyon kan var. 12 litr sütü kan. Bolası xunacın mı da? Novosca. Simentalga oxşayan novosaydı. Rengi simentalga oxşayan. Özümüzü zeylərim onlarda. Olmaz 6 litr sağladım. Bunu neçə yedi bu? 10 ta. Bunu? 10 ta gəmi? 12 ta, 10 ton üstəyə cavab. Mana. 10 ton bittəyə cavab ekan bu. Birinci toquşmadı.
Bireyim, bireyim, bireyim sen. Sözkeden beri de biri yatırdıyız bugün. Sigiri oluydu, sözkede biri yatırdı. Kaç. Sözkede biri. Bahçe. Ürgeni koptu da. Hullas şu hürmetli abunacılar, telefon kılıp kilo uğraslar. Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani, Varashli mahallasida. Sidiqjon, nomerlari o'sha 91664-2020, 91125-4040. Paqirda ham ko'radimi? Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, shuning bilan video shomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. O'sha aytganimizda kelib, ko'rib, sog'ib ko'rib olgan yaxshi. Kelasizlar, sog'ib bolalarining emishini, sog'dirishini, qanaqa yem berilyapti, hammasini ko'rib ketaveradi. Rahmat, sog' bo'linglar.